Her dendenin kaçırdı ya. Yok, bunda yıkılışmaydı. Doğru, doğru, yok. Yan tavuğunuzu buyurtayım. Bugün ben mehmon qalaman. Juda sahiysiz-da? İçimlikni o'zim tanlayman. Yoqimli ishtaha. Havo sovuq. Shamollab qolasan. Ko'ylaging kir bo'lmasin, taqin, Erkit xonim. Azizam, uski kiyim kiyishni unutdingmi deyman? Bir soniya. Boshqalarning e'tiborini tortish yaxshi emas. Shunaqa ham ochiq kiyinasanmi? Tashqariga chiqib kelaman. Men ham boraman. Men ham. Men ham. Kim uchun bunaqa kiyinib olishdi? So'nggi urfmi bu? Ha? Hammaga qomatini ko'rsatish shartmi? Ayol kishi sirli bo'lishi lozim. Kimdir termulib qarasa o'lib qolay deyman. Ko'chadagi barcha yigitlar ko'r bo'lib qolsa edi. Yo'q demasdim. Hammadan ham menga qiyin. Me'yoriy yosh va chiroyli. Hozir barchamiz o'z muhabbatimizni topgan bo'lsak ham, baribir erkakligimizcha qolamiz. Buni ayollar umuman tushunmaydi. Qadirdonlar. XIX qism. Hoy, nima gap? Tinchlikmi o'zi? Qanaqa falokat? Nima bo'ldi? O'tir. Azonlab, nega chaqirding? Pak Min-suk. Ajrashmoqchi. Shunda. Arzimaydi. Zarur bo'lsa ertaga uchrashamiz degandim-ku. Bunisi o'ta jiddiy. Ajrashib, uni qo'yib yuborishimni o'tinib so'radi. To'ydan keyin birinchi marta shunaqa yig'laganini ko'rishim. Shunchaki yig'lashini avval ko'rmagansan-da. Bu safar nima qilding? Endi seni yoningga olmaymiz. Qachon qizlarni ortdan yugurishni yig'ishtirasan, ha? Galvars, nega doim shunaqasiz? Hech narsa qilganim yo'q. Kiyimimni almashtirib uxlamoqchi edim. Kutilmaganda shu gaplarni aytib qoldi. Balki ichib olgandir. Shunaqamikan? Ichgan ayol bu. Ya, umuman ichmaganda. Meni uydan ham haydamadi. Narsalarni yig'ishtirib ketib qoldi. Endi qo'ng'iroqlarimga ham javob bermayapti. Biz ham javob bermoqchi emasdik. Arzimagan narsaga uyqumni buzdingmi? Ishinga bor. Ketdik. Qayerga? Xavotir olyapman. Hali shunaqa do'stmisiz? Rafiqang 1000 marta ajrashaman degan. 1001-marta ajrashmasangiz kerak. U bilan ish vaqtimni uchrashaman. Dam ol, bora qol. Bo'ldi. Thank you.
o'ylab olish uchun vaqt kerak. U hozir tang holatda. Doim noqulaylik tug'diraman. Kechir meni. Bema'ni gapni gapirma. Ketdik. Yuzimni uqalatishim kerak. Bugun Isuni hamkasblar bilan uchrashuvim bor. Uqala shartmi? Bunday qo'shiqni eshitsam, endi bugunni eslayman. Men ham bu kunni yoddan chiqarmoqchi emasman. Agar uyinga qo'yib yubormasam, nima bo'ladi? Bugun So Isuni qo'yib yuborishni istamayman. Kuningiz yaxshi o'tsin. Keyingisida chiqamiz. Birinchisi bo'la qolsin. Qaysi qavat? O'n yettinchi. Hech kimni uchratmaslik uchun mehmonxonamizda qolmagandim. Xuddi sizga o'xshab. Harakatlarimiz zoya ketibdi. Nega hazil qilasiz? Kim Dojinni uchrashuvi bor. Men unga hamrohlik qilmoqchiman. Ish yuzasidan. Hammasi yaxshi o'tadi. Olg'a. Tunda ish yuzasidan uchrashuvmi? Bu xorijlik mijoz. Vaqt almashinuviga ko'nika olmagan ko'rinadi. Bora qolsangiz-chi? Pak Min Suk men haqimda noto'g'ri xayolga bormasin tag'in. Boring. Ilgari sizni umuman tushunmasdim, ammo hozir emas. Baxtli o'ylarni qo'ldan boy bermang. Sevgi tezda o'tib ketishi mumkin. Ayol kishiga baxtli yashab qolish mushkul. Nima qilamiz? Boring, u bilan gaplashing. Bu safar hammasi jiddiy. Ajrashib, uni tinch qo'yishimni o'tinib so'radi. Uni qahvaxonaga taklif qildi. Xonasining raqamini bilishim shart. Minsuk, chindan ham ishim bor. O'zingni oqlamoqchimisan? Boshqa choram yo'q. Axir sevgan qizim etikadan saboq beradi. Uni senga topshiraman. Keyin o'zim olib ketaman. Chindan ham ish yuzasidan uchrashuv bor.
Aks holda bu kabi vaziyatni qanday izohlash mumkin? Biz undaylardan emasmiz. Mayli. Hozir qayerdasan? Rafiqayni ko'rib qoldim. Kim bilan ekanligini bilasanmi? Kim bilan? Yarim kechasi mehmonxonada. Nima deding? Begona odam bilan. Qaysi mehmonxonada? Ajrashasizmi? Yo'q. Men ariza berdim. Boshqa o'zimni yerga urishni istamayman. Aybsiz ekanligiga umuman ishonmayman. Hatto bu aniq bo'lsa ham. Avvallari shubhalanishlarim uni jahlini chiqardi. Hozir esa hammasi izga tushganda doim aldayotgandek tuyuladi. Boshqa choram qolmadi. Hatto hozirgi holatimni izohlay olmayman. Buni nimaligini yaxshi tushunaman. Kasallik emas. Javobsiz sevgi qurboni bo'lgansiz. Jonroq uchun qo'lingizdan kelgan barcha narsani qilgansiz. Hatto keragidan ortiq. Baxtli sonasiga yetib kelganda esa buni tushuna olmay qolgansiz. Pok muhabbat mukofoti. Bu borada meni tajribam ancha katta. Javobsiz sevgiga iliq munosabat olgan vaqting g'alati holatda qolasan. Nima uchun men? Kutilmagandami? Siz uzoq vaqt kutganingizni tushunaman. Shunchaki vaqt kelib, Jonroq sizni qadringizga yetgan va chinakamiga oshiq yigitga aylangan. Kim dojing bo'lsa kerak? Bir daqiqa. Bu yerda nima qilyapsan? Ha? Nega qo'ng'iroqlarimga javob bermading? Seni kuni bilan izladi. Nega qidirding? Ajrim qog'ozini imzolamoqchimisan? Chindan ham shuni istaysanmi? Ajrashmoqchimisan? Shunaqami? O'zingchi? Sendan so'radim. Ajrashasanmi? Shunaqa bo'lsa nima? Nimani o'zgartira olaman? Ha, ajrashaman. Bir tomon rozi bo'lsa ham, ajrim beriladi. To'ydan farqli bo'laroq. Birinchi va oxirgi sahifasiga imzo chek. Oxirida mol-mulk taqsimoti yozilgan. To'yimizdan keyingi mulkning 3/1 qismi seniki.
Shuma bora. Kamlik qildimi? Pak men suk. Sudlashib yurishga toqatim yo'q. Imzora. Kechirasiz-u, lekin rostdan ham ajrashasanmi? Mayli, imzolayman. Meni ko'rishni va birga yashashni istamasang, hayotingdan issiz ketaman. Demak, ajrashamiz. Bo'ldimi? To'xta. Pullaring kerakmas. O'zingga qoldir. Seni sevganman, boyligingni emas. Sendan hech narsa talab qilmayman. Ketdim. Lejonroq, to'xta. Hoy. Ahvolingiz yaxshimi? Kechir. Yo'q, his qilmoqchiman. Juda charchadim. Ketdim. Nima qilamiz? Hozir Jonrokni topishim shart. Shunaqa ham tentaklik bo'ladimi? Aqldan ozayotgan menman aslida. Senga sovg'a tayyorlamoqchi edim, o'xshamadi. Bas qiling. Xavotirga o'rin yo'q. Bir-birini sevganidan shunaqa gaplarni gapirishdi. Men do'stim haqida qayg'ursam, sen doimo meni o'yla. Ketdik. Qayerdasan? Rostdanmi? Jonrok imzoladimmi? Ha, shundoqqina ko'z oldimda imzo chekdi. Ahmoq. Menga qo'ng'iroq qilsa bo'lmasmidi? Shu o'zida emasdi. Hozir qayerda? Bilmayman. To'xtatib qola olmadim. Xuddi kinolardagidek bo'ldi. Yana hech qanday puling kerak emas dedi. Hujjatlarni yirtib tashladi. Shu sevgi mi? Haqiqiy sevgi. Agar sevishmaganda, allaqachon ajrashib ketishlari kerak edi, menimcha. Javob bermayapti. Boshqa ayolni yonida bo'lsa-chi? Sontek, mevalarni 3-chi stolga olib bor. Yaxshi. Nima? Tinchlikmi? U yerda nima qilyapsan? Ishchim bugun kela olmas ekan. Ajrim qog'oziga imzo chekdingmi? Ha? Nima? Boshqa choram qolmaganda. O'zing ko'rding-ku. Kutilmaganda sodir bo'ldi. Shu kunni eslab qoling. Bir yildan so'ng nishonlashni boshlaymiz. 7-chi stoldan buyurtma tushdi. Eshitdingizmi? Men bandman. Achinganingizni bildiruvchi maktublarni unutmang. Xayr. Vaziyat chatoq, yigitlar. Voy, la'nati kuyib ketibdi. Bu bitiruvdan oldingi so'nggi ta'til. Dam oling, o'qish bor. Ta'til esa juda qisqa bo'ladi. Ota-onangiz bilan sayohatga chiqing yoki do'stlaringizni olib boring. Yaxshi kino tomosha qilib, kitob o'qing. Hech kimni sevib qolmang. Kollejda chiroyli qizlar talaygina. Bo'ldi. Kollejga kiraman. Bu o'quv yilida ancha ter to'kdingiz.
Ba'zilar hatto yuqori natijalarga erishdi. Demak, ziyofatni boshlaymiz. Boshladik. Qanday o'tkazmoqchisan? Yarim kun ishlasam kerak. Shunaqami? Otang pul bermayaptimi? Beradilar, lekin 20 ga to'lganimda Angliyaga borishni orzu qilaman. Nima uchun Angliyaga? Eric Clapton, Jeff Beck va Jimmy Page o'sha yerda tug'ilgan. Yaxshi o'ylabsan. Otang bilan munosabating qanaqa? Yomon emas. Yaqinlashib qoldik. Uni koreyalik dada deb chaqira boshladim. Sizda-chi? Bizda ham sekin-asta yaqinlik bor. Ikkimiz ham do'st bo'lib qolamizmi? Tanishuvimiz. Omadli boshlangandi. Ha. Sherik bo'lganmiz. Kimning mashinasi ekanligini bilmagandim. Kul sen juda yarasharkan. Nima? Sizni yoningizga kelganim yo'q, ustoz. Ketdik. Yaxshi dam oling. To'xta. Do'stlashib oldingizmi? Demak, hammasini hal qilib oldingmi? Ha, million ishlab topishni tushundim. Rostdanmi? Million topish uchun 2 million kerak. 2 millionni qayerdan olamiz? 2 kishiga 4 million. Yoqimli ishtaha. Ish bo'lmasa 4 millionni qayerda topamiz? Otayni puli ko'p-ku. Men esa oila boquvchisiman. Nega bera qol? Otam haftasiga 30 dollar beradilar. Nega nolaysan? Tejab sarflasang hammasiga yetadi. Tajribali yigitlar kerak ekan. Sen mos kelmaysan. Yoqimli tashqi ko'rinish degani nuqta aslida sen to'g'ri kelmaysan. Qahvaxonada ishlash bo'yicha tajribam bor. Men tezda o'rganib olaman. Chiroyman va bo'yim ancha baland. Yoqimtoy va sportchi yigitga nima deysiz? Men mas'uliyatliman. Ancha kirishimliman. Qizlarni orasida mashhurman. Qahvaxonaga ko'plab qizlarni jalb etishim mumkin. Ha. Bu holda men yigitlarni jalb qilib ko'raman. Ko'rdingizmi? Hazilga ham ustaman. Masxara bo'z. Keyingi o'quv yiliga o'tkazishdi. Boshqa kollejda o'qimoqchiman. Mutaxassislikchi. Liboslar dizayneri. Tikishni bilaman. Aslida mohir tikuvchiman. Koreyada o'qimoqchiligimni akam eshitsa janjal qiladi. Axir Amerikadagi o'qishni tashlamoqchiman-da. Shunchaki hujjatlarni tayyorla.
Qolganini esa o'zim hal qilaman. O'tir. Qiyinchiliklarni mardonavor yengib o'tamiz. Qiyinchilikmi? Kollejdagimi? Yo'q. Eng murakkabini aytdim. Imtihon. Shundan so'ng eng yaxshi sovg'ani qo'lga kiritaman. O'sha sovg'ani ismi Mariya? Albatta. Voy. Taqib oldingizmi? O'zingiz qani? Yechib qo'ydim. Qachon? Oson bo'lmagandir. To'g'risini ayta olmasam kerak. Menimcha. Mayli. Boshqa so'ramayman. Yonimda qolganingizni o'zi yetarli. Bugun nima qilamiz? Muhim uchrashuvim bor edi. Seni uyingga olib borib qo'yaman. Unda ertaga ham shunaqa xushfel bo'ling. Kim bilan uchrashmoqchisiz? Do'st sifatida keldingmi? Do'stim chiqib yunmi? Yoki Mariya do'stimsan? Mariya qo'lini so'ramoqchiman. Unda gaplashadigan gapimiz yo'q. Sen bu nima qilganing? Mariyani baxtli qilaman. Kim bo'qaga tushib ketdi? Tur. Boshqa ko'z yosh to'kmaydi. Kech qachon? Tur dedim. Yonida qolishimga izn ber. Hoy, nima qilganing bu? Bu lahzani bir umr eslab qolaman. Doim yodda saqlashga so'z beraman. Sevgimga mashaqqat bilan erishganimni unutmayman, Tixesan. Tur dedim senga. Sen nega bunday qilding, ha? Tiz cho'kishga qanday jur'at etding? Men nima qilay? Qo'limdan nima keladi? Sendan bir umr qarzdorman. Har kuni senga minnatdorlik bildirib duo qilaman. Men Mariyani qo'lini so'ramoqchiman. Iltimos. Menga ham shunaqasidan. Eyon, uyga qaytdimi? Qo'ng'iroq qildim. Rok va rafiqasi bilan uchrashuvi bor ekan. Bugun negadir o'ziga o'xshamadi. U bilan uchrashdingmi? Nima? O'zingni tutib tura olmadingmi? Ha, sevish oson ekanmi? Musht tushirdim unga. Kimga? Yungami? Bu jangda
Men g'olib bo'la olmasdim. Menga qarshi ikki inson taqdiri qo'yilganda boshqa yo'lim qolmagandi. Mag'lub bo'lsang ham qolganlar g'alaba qozonadi. Me'ari va Yun mustaqil hayotga qadam tashladi. Qo'lingdan kelgan ishni bajarding. Ularga qarshi kurashding. Barchasi haqida ogohlantirishni ham unutmading. Sevgi kutilmaganda o'tib ketishi mumkin deb aytding. Endi esa ularga o'z yo'ldan ketishi uchun izin ber. Biz shunchaki tashqaridan kuzatamiz xolos. Nega kelding? Ajrashyapmiz va men alohida yashayotganim haqida mish-mish tarqalibdi. Yangi uy topdim. Narsalarimni olib ketmoqchiman. O'zing nima qilyapsan? Mol-mulkni taqsimlashni boshladim. O'ylab o'z ulushimni olishga qaror qildim. Albatta. Senga 3dan 1 qismini beraman. Yaxshi. Ushla. Nima? Ajralishni istasang ushla. 3dan 1 menikimi? Uydagi bor narsani 3dan 1 qismini kesib olaman. Nima? Bu borada erkaklar dangalchi bo'ladi. O'rindiqlarni o'ng tomoni kerakmi yoki chapi? 3 daqiqa vaqting bor. Issiq suvni qoldiraymi yoki sovuqnimi? Jinnilikni bas qil. Yaxshisi sovuqni olib qol. O'zing ham muz kabi sovuqsan. Nima, shuni ham kesib olasan? Qara. Ehtiyot bo'l, qizaloq. Juda soz shu yerda ekansan. Ayni vaqtida kelding. Mana bu tentekni hozir to'xtat. Senga yordam bermaydi. U meni do'stim. Yuzingga nima qildi? Ishing bo'lmasin. Nima bu? Ishing bo'lmasin. Qog'ozlarni imzolayvering. Men o'z bilganimdan qolmayman. Ajrim qonunan amalga oshiriladi. Uning istaklari bo'yicha emas. Yo do'st yoki advokatim sifatida tushuntirib qo'y. Ne bora qalay? Shunaqa ham ayol bo'ladimi? Pak Min-suk. Hamma narsamni olib ketaman. Xo'pmi? Muammo bormi? Oy, Pak Min-suk. Yana bir narsani o'lchashni unutibman-ku. Hammasini teng bo'lishib olamiz. Xo'pmi? Eshikni och. 3dan 1 menikiligini unutma. Pak Min-suk, och dedim. Люди выбирают лифт 52 Гималая, чтобы Устоз, дочень келді. Kirsam maylimi? Sen esa uzoqroq tur. Shundoq ham kelayotgandim. Ustoz, bora qolay. Ko'rishguncha. Telefonni nima uchun tutasiz? Kutilmaganda kirib kelaverasizmi? Menikiga ko'chib o't demaganmidim? Qayergadir bormoqchimisan? Yasani olibsan? Maktabda ta'til boshlandi. O'zimga oro bermoqchiman. Qachon va qayerdaligini aytsang bo'ldi. Buni sizga aloqasi yo'q. Nega jahlimni chiqarasan? Qo'llaringni ishlatishni ham bilmaysan-ku. Bas qiling. Doim taqiqlayverasanmi? Rostdanmi? Mayda.
Boshqa takrorlanmaydi. Qo'limdan kelmaydi deb o'ylaysanmi? Nimani kutyapman o'zi? Etika o'qituvchisi emasmisan? Maktabda ta'til boshlandi. Tavakkal qilishga to'g'ri keladi. Bugungi soy suv shunaqa endi. Sizga yoqmadimi? Nega endi yoqdi? Faqat qopqonga o'xshab ketdi. Qopqon emas. Boshingizni aylantirmoqchi edim. Nimanidir noto'g'ri qildimmi? O'zingizni yaxshi tutdingiz. Tinchlaning, yeb qo'ymayman. Soy suv meni aqldan ozdirdi. Bir daqiqa ham tinchlik yo'q. Hozir. Eshitaman, Yun. Suvni yonidamisan? Ha. Unda shunchaki quloq sol. O'sha yigitlarga tashrif qog'ozimni bergandim. Qahvaxonadagi voqea esingdami? Ha. Isuni oysi qo'ng'iroq qildi. O'sha uchrashuv haqida eshitgan ko'rinadi. Sen bilan uchrashmoqchi. Rostanmi? Isuni do'stlari borligini eshitgandim. Uni kichkinaligini eslayman xolos. Isu noqulay vaziyatga tushib qolganini payqadim. Sizni xafa qilgan bo'lsak kechirasiz. Yo'q, kerak yo'q. Menga yordam berdingiz. Aslida men kechirim so'rashim kerak. Ular qo'pollik qilgandir. Aqllarini kiritib qo'ydik. Rahmat sizga. Buni avvaldan payqashim kerak edi. Nima ish qilasiz? Me'morman. Do'stim bilan sherikchilikda me'morchilik tashkilot ochganmiz. Yoshim 41 da. Bo'ydoqmisiz yoki ajrashganmisiz? Bo'ydoqman, lekin 19 yoshli o'g'lim bor. Xonim. Isu biladimi? Ha, yaqindagina bildi. Kechirasiz. Xavotirlanmang. Qizimga qarshi bora olmayman. Ismingiz nima? Kim Dojin. Kim Dojin? Nega keldingiz? Gapiring. Men iltimos qildim. Uchrashib tanishishni istagandim. Shu yerdaligingiz yaxshi bo'ldi. Qani o'tir. Nima? Bu nima deganingiz? Unga qo'ng'iroq qilishga qanday haddingiz sig'di? Ketamiz. Avval o'tir. Aqldan ozdingizmi? Qo'ng'iroq qilsa, yugurib kelaverdingizmi? Seni dunyoga keltirganman. Azob chekkanman. Hayotingga aralashmoqchi emasman, ammo u bilan uchrashishga haqqim bordir. Nega unday qilasiz? Jahli chiqsa ham o'zini tutib turdi. Unga ko'p azob berganman. Sizga qizimni ishonib topshiraman. Faqat shuni aytmoqchi bo'lgandim. U haqida xavotir olmasangiz ham bo'ladi. Albatta baxtli qilaman uni. Gapimga ishoning. Minnatdorman. Bora qoling. And I feel the earth is turning faster before I saw you live. I feel the sky is big. Uchrashmoqchiligini aytishingiz kerak edi. Nima derdim? Juda chiroyli ayol bilan uchrashmoqchiligimni aytaymi? Noqulay vaziyatda qoldim. Oilamdan uyalaman. Ayniqsa onamdan.
Menda ham bunaqa narsalar ko'p. Yaxshi ham shular bor ekan. Bo'lmasa boshqa qizni tanlab ketardingiz. Hech qayerga keta olmasam, unda nega yig'layapsan? Soy su nega yig'loqqa? Kimdo jin tashlab ketganda bundan ham ko'p yig'lagandim. Soy su ketganda men ham yig'laganman. Unda nega ketdingiz? Seni sevganman tentakkinam. Vaziyat o'zgarmadimi? Qanaqasiga o'zgarsin? Menga umuman e'tibor bermay qo'ydi. Shunchaki o'zingga rom et. Sevish oson, kechirish qiyin. Buning uchun hech bo'lmasa ko'rish kerakmi? Tuni bilan qo'ng'iroq qildim, xabar yozdim. Nima dedi? Politsiya chaqirar ekan. Hatto har kuni mehmonxonani o'zgartirishiga nima deysan? Uchrashishni bitta yo'li bor. Qanaqa? Me'ari va Yunni tezroq turmush qurishga ko'ndir. Shunda uchrashasiz. Sevgiling yoningda ustimdan kulishing shartmi? Yunni 2 kun avval ko'rdim. Basharasini bejab qo'yishibdi. Tixesandan kaltak yegan turdi. To'y deysan tag'in. Xush kelibsan. Me'ari va Yun hozir kelishadi. Muhim gapim bor. Stoldan qimmatbaho idishlarni olib qo'y. Ochar. Bugundan boshlab sevgingizga qarshilik qilmayman. Rostami? Rostami? Bir necha oy uchrashib, keyin ajralib ketishingizni hazm qila olmayman. Agar shunday bo'lsa, ikkingizdan ham voz kechaman. Bilib qo'yinglar. Ikkingizdan ham voz kechaman. Shuning uchun munosabatlaringiz jiddiy bo'lsa, tezroq turmush quring. Biz rozimiz. Iloji boricha tezroq. Sen uchun men roziman. Qancha muddat berasan? Bir oymi? İki hafta. Bir hafta mı? Öyle kur değil mi? Kararım katı bulmagan da onu toxtatmagan bo'lardim. İşona ver. Me'ari rozi bo'lmasligi mümkün. Albatta, erta nikohni nimasi yaxshi? Roziman? Hammasiga tayyorman. Xudo orzuyim. Amalga oshganga o'xshaydi. Minnatdorman. Seni xafa qilmaymiz. Ishonch. Akajon? Rost gapirdingizmi? Men chindan ham uyimga turmushga chiqamanmi? Albatta. Yura qoling. Restoran topishimiz, ko'ylak tanlashimiz kerak. Qiladigan yumushlarimiz shunaqangi ko'pki. Tezroq bo'la qoling, hammasiga ulgurishga vaqt kerak. Biz ketdik. Yura qol. Bu nimasi? Samimiy gapirdingmi yoki ogohlantirishmidi? Ikkinchisi bo'lsa, rejang ish bermadi. Rost gapirdingmi? Gaplarini eshitmadingmi? Bir marta ham tutilmadi. Qo'limdan boshqa nima ham kelardi. Men yutqazdim. Sen yutqazmading, g'alaba qozonding. Qanaqasiga? Hozircha bilmayman. Shunchaki aytdim xolos. Qo'llab tursang bo'lardi. Xudoyim, kichkina dojini urushma.
Qayerga ketyapsiz? İspaniyadagi vaziyatga ko'ra, bu inqirozga sabab bo'lgan, demak bu degani, men xuddi seni majburlab turmushga berishayotganga o'xshaydi. Shunchaki kutilmagan qaror bo'ldi. Xuddi tush ko'rayotgandayman. Sizga turmushga chiqishni ko'p bor orzu qilib xayol surganman. Lekin bunisi boshqacha bo'ldi. To'y borasida rejang bormi? Aksariyat qizlar. Yo'q. Orzularimda doim meni turmush o'rtog'im bo'lgan siz xolos. Hech qachon afsuslanmang. De, ijara shartnomasi muddati tugaydi. Ular uzaytirishmoqchi edi, lekin nima? Ijara ko'payib ketibdi. Shunchaki aytib qo'y, rozi bo'lishadi. Keyinchi? Hozir yetkazib ko'chadagi bino uchun shartnoma olib keldim. Pastki qavatlar qurilish tashkilotiga tegishlimi? Nimadir o'zgardimi? Shartnomada o'zgarish yo'q. Sen sotdingmi? Boshqa ilojim qolmagandi. Kechirasiz. İşte haydab yuborsam-chi? Keyroq keling. Yaxshi. Me'ari turmushga chiqmoqchi. Hazirlashyapsanmi? Bu haqiqat. Hasan rozi bo'ldi. Yaxshi. Shunday bo'lsa nima? Arzimagan narsa deb uchrashuvimni buzdingmi? Do'stingiz singlisini to'yiga nima aloqam bor? Ishim muhimligini bilmaysan. Ari turmushga chiqmoqchi. Bundan muhimi yo'q hozir. So'ra. Nima? To'yga birga boramizmi? Sovg'a olish kerak. Qoldin seni josusing edi. Eringni ishchisimi? Odamlarga shunaqa befarqmisan? Nima? Quloq sol. Biz ajrashkunimizchi, ular turmush qurishadi. Shunday ekan. Umumiy sovg'a olish shart. Nima deysan? Ajralishdan avvalmi? Bugun ertalab ariza topshirganman. Bugun shanba. Hamma narsaning iloji bor. Axir qancha soliq to'layotganini bilasanmi? Kimning ishi? Minimas, advokatim. Yunni aytishchi, arizani advokat topshira olmas ekan. To'g'rimi? O'zim bordim. Ikki tomon qatnashish kerak deb aytdi-ku. Bu hammaga ma'lum. Faqat sen ajralish haqida ming marta gapirib hech narsani bilmaysan. Nima demoqchisan? Baxtlimisan? Men siz baxtlimisan? Shunaqaroq. Men baxtsizman. Bir necha kun avval sevimli insonim eding. Endi esa aqli hushimni o'g'irlab aqldan ozdiray deyapsan. Yaxshisi keta qol.
Yana bir narsa. Sevgi sabab azob berib, yig'latganim uchun meni kechir. Barchasi uchun uzr so'rayman. Chinakam baxtga erishishingni istayman. Pak min suk. Ustozni do'stini ko'rdim. Negadir tanishga o'xshadi. Qaysi tentak ekan u? Juda qiziq. Kecham tentak emas. Zo'r yigit. Sen qayerdan bilasan? Sen ham ko'rganmisan? Oyim olib berganlar. Nima farqi bor? Oyim hammasini tashkillashtiradi. Mana senga. Mana senga. Mana. O'ldirib qo'ymay tag'in. Sunjaymi? Shunaqa shekilli. Tegmay. Qo'y vor. To'rtga birmi? Janjalga aralashish. Ber dedi, ber. Bu yaxshi fikr emas. Kolin ismli talabani vasiymisiz? Biz politsiyadamiz. Mana bularni o'zi boshladi. Nima, o'zing boshlading. Yolg'on gapirdi. Mana bu uchtasi. Shunchaki yordam berdi. Rost gapirdi. Men guvohman. Faqat yutqazdim dema. Menimcha yutgansiz. Iy? Suyi suni do'stku? Nima? Kechiring. Chaqirtirganimiz uchun. Bular meni do'stlarim. Don Kyo, San Yu. Nimaga ular bilan do'st bo'lding? Qancha muammo tug'dirganingni nahotki sezmagan bo'lsang. Dadajon. O'g'lim. Yuzingga nima qildi? Qaysi biring qilding dedim. Ha? Dadajon. Mana buni ish. Buni. Senmi? Gapir. Tinchlaning. Qanday jur'at etding, bezori? Kimligimni bilasanmi o'zi? Ha? Kim seni urdi? Mana bu. Nima qilmoqchisiz? Nima gap? Uni urishmoqchimisan? Tinchlaning, otalar. Bolani urishga nima haqqing bor? Kimsan o'zi? Otasimisan? Do'stining otasiman. O'g'limni hech qachon urmaganman. Do'stini sendakilarni o'ntasiga ham alishmagan bo'lardi. Agar o'g'ling shunchalik qadrli ekan, nega birovni bolasiga g'amxo'rlik qilishi mumkin emas? Qo'lingni sindirmaganimga rahmat de. Kechirasiz. Qaysi birini olib ketasiz o'zi? Ikkalasini ham. Endi uch og'aynimisiz? Ha. Nega bizga yordam berdingiz? Hatto tanish emasmiz. Men kattaman. Siz esa yosh va himoyaga muhtojsiz. Minnatdorman. Uchrashuvim bor. Senlar esa chekishni tashlang. Yaxshi, yaxshi. Politsiyadami? Endi o'g'lim borligini his qildim. Menimcha o'qituvchilar aybdor bo'lsa kerak. Bu nima deganingiz?
Kolin janjalga aralashib qoldimi? Hammasini to'g'riladim. Men Arina to'yi haqida eshitdim. Hayajonlanyapsanmi? Hayajonmasu. Oy, muzda ekan. Shunchaki hayratlandim. Oila qurish o'yinchoq emas. Yun go'yoki qanot qoqib uchyapti. Axir hamma rozi bo'ldi. Advokat chiqdi, Marina juda sevadi. Faqat sevsa turmush quradimi? Men ham soyisuni sevaman. Turmush qurish kerak. Bitta juftlik ajrashmoqchi, ikkinchisi esa oila qurish arafasida. Oxir-oqibat odamlar baxtli hayot kechirishni boshlaydi. Faqat unga olib boruvchi yo'l boshqa-boshqa. Pak Min-sukdan xavotirdamisan? Tashvishlanma, ular ajralishmaydi. Nega endi? Agar ajrimni xohlaganda qochib yurmasdi. Shunchaki bir-biriga qadrini o'tkazib qo'ymoqchi shekilli. Ha. Shaxsan men ulardan ko'ra yangi oila qurganlardan xavotirdaman. Men esa Mari ba'zi narsalarga o'rganganini seza boshladim. O'quvchilarimga barcha narsada ilg'or bo'lish shart emas dedim. Shunchaki o'zi istagan narsani bajargani yetarli menimcha. U bir insonni aqldan ozdirish darajasida sevdi. O'g'limni yaxshi o'qituvchiga ishonib topshirdim shekilli. Men o'qituvchilik faoliyatimdan voy. Nima bo'ldi? Bo'lishi mumkin emas. Ey xudoyim. Nima, uni tanisanmi? Nima? Ha, shunchaki tanish edik. Qanaqa tanish? Qachonlardir uchrashganman, taxminan yarim yil avval. Balki ko'proqdir. Nega unda hayron qolding? Albatta hayratlanamanda. Nima salomlashishim kerakmi? Nega shunday qilmading? 37-chi oyoq kiyim kiyadigan do'stingizga shunday dermidingiz? Albatta. Nega uni ko'rganingda xafa bo'lib ketding? Nima, hali ham sevasanmi? Adashmadimmi? Uyimni ko'rayotganimizda qo'ng'izni